Bismillah. Probasi o'chib ketibdi, zargar ishi ekan, aka. Rangidan 583 ga o'xshayapti. Toshlari oddiy ekan. 3.07 общий вес i. 0.85. 2 million 75 ming so'm chiqyapti. 2 million 100 qilib beramiz tekis. Probasini faqat tekshiramiz. Apparat bor, probasi yaxshi chiqsa bo'ldi. Qo'sholmaysan. Qancha, aka? Agar anu sal mundoqroq summa so'rasangiz, qo'shib bera olaman, lekin millionlab qo'shib tasha olmayman. Millionlab mayli. Hisobsan. 2 million 200 ming so'm qilib beraman, aka. 2 million 300 qilib bering, million bo'lsa. Barakasini bersin. Bitta tekshirib olaman faqat Bo'ldi. apparatda. Tekshirish jarayonida mana shunaqa ozgina qirib ko'ramiz, bu ziyon yetkazmaydi. Hop. Lupalarni almashtirib chiroyli qilib qo'ydim. Xudo xohlasa. Ha, undan ham past chiqdi, mayli, hech narsa qilmaydi. 577 chiqyapti. Mana shunaqa holatda tekshiriladi, keyin xuddi shu narsani mana sizlarni o'zingizga chiqarib beramiz. Ozgina pastroq chiqdi yoki o'sha uchun narx qilib beraveraman. Ha, barakasini bersin. Klient bo'lib qolarsiz. 577 probasi. 583 emas, 585 emas. 23 ta, aka, bittasini oling. Familiya, ism sharifingizdan boshlab yozib berasiz. Sog' bo'linglar. Xo'p, barakasini bersin, aka. Salomat bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling.